Kabrda ruhu tanasiga kirgizildi. İkalasini ham o'tkizib qo'yadi maloikalar. Qana qilib o'tkizib qo'yadi? Bu Alloh biladi. Siz bilan biz bu dunyodagi kallalarimiz bilan narigi dunyoda hayotini idrok qilib olishga harakat qilmay qo'yaveradi. Alloh o'tkizib qo'yadi dedimi? Payg'ambar o'tkizib qo'yadi dedimi? Tamom o'tkizib qo'yadi. Ko'zi ochildi. Nimani ko'radi? İkkita farishtani ko'radi. Qanday qilib ko'radi? Alloh biladi, birodarlar. Mana endi imtihon boshlandi. Mana endi asosiy imtihon boshlandi. Bu imtihondan yutgan haqiqiy yutdi. Yutkizgan eng katta bir mag'lubiyatni topdi. Eng katta fitna boshlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu qabrning fitnasidan Alloh taolodan panoh tilagan. Malaikalar so'raydi. Robbing kim? Dini nima? Sizlarga oralarga yuborilgan odam haqida nima deysan? Mana hozir shu yerda o'tirgan odamga hammasi javob beradi. Robbing kim? Alloh. Dini nima? Islom. Oralarga yuborilgan odam haqida nima deysan? U kishi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Endi bir odam aytishi mumkin. Nima endi uch qator so'z ekan. Yodlabat berib qo'yish qiyinmi? Birodarlar, u yerda bu kalimalarga kim javob bera oladi, bilasizmi? Shu kalimalarning taqozosi bilan yashagan odamlar. Man qala la ilaha illalloh muxlisan min qalbihi dakhala al-janna. Ixlos bilan shu kalimalarsa jannatga kiradi. Boshqa hadislarda payg'ambarimiz aytganlar, oxiriga aytgan so'zi dunyoda la ilaha illalloh bo'lsa, bu odam albatta jannatga kiradi dedilar. Desa oson ekan-da, ey. Aytib yursang shu tilingga, yo'q, bu tilni xiyonat qiladigan kuni bor. Ana shu xiyonat qiladigan kuni dunyodan chiqib ketayotgan kuningiz. Bu kalimani kim aytadi? Shu kalimani taqozosi bilan yashagan bo'lsa. O'ylamanglar, yodlab qo'ysanglar beradigan narsada. Mo'min aytadi, "Robbing kim?" "Robbim Alloh" deydi. "Dining nima?" "Dinim Islom." Sizlarni oralaringizga bir kishi yuborilgan. U kishi haqida nima deysan? U kishi aytadi, "U zot Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohning rasuli, u kishiga iymon keltirdim" deydi. Maloikalar aytar ekan, "Shunday deyishini biz bilardik." Ular bilishar edi. Chunki shu kalimani taqozosi bilan yashagan edi. Chunki bu kishi shu kalimani taqozosi bilan yashadi. Qur'on bilan, sunnat bilan, ibodati bilan o'shuning uchun bu savollarga osonlik bilan javob bera oldi. Shu vaqt samodan nido qilinadi. Sadaqa abdi. Bandam rost aytdi. Alloh taologa guvohlik beryapti birodarlar. Endi ayting, buni yo'g'idagi hayoti qanaqa bo'ladi? U tasavvur qila olmaydigan darajada huzur halovatda bo'ladi. Chunki imtihondan chiroyli suratda o'tdi. Bandam rost aytdi. Unga jannatdan to'shinglar. Unga jannatdan bir eshik ochib qo'yinglar. Taydagi ko'rpa to'shinglar jannat ko'rpa to'shinglardan bo'ladi birodarlar. Uni o'ng tomonidan jannatdan bir darcha ochib qo'yiladi. Jannatning hidi, harorati, boradigan qasrlari, qo'liga kiradigan xura ayinlarni ko'rib huzurlanib yotadi. Robbi aqimissa, robbi aqimissa. Parvardigor qiyomatni tezroq qoyim qil, tezroq qoyim qil deb shoshiltiradi. Chunki boradigan joyi aniq bo'lib qoldi-da. Endi buni muqobilida kofirga keladi bu ikkita farishta. So'raydi, "Robbing kim? Dining nima? Sizlarga oralarga yuborilgan odam haqida nima deysan?" U, "Ha, bilmayman" deydi. "Robbing kim?" "Ha, bilmayman. Odamlar nima desa shuni deyardim." "Dining nima?" "Ha, bilmayman." U haq degani qo'rqayotganligini belgisi, qo'rquvning ma'nosi. "Sizlarga oralarda bir kishi yuborilgan, nima deysan u haqida?" "Ha, odamlar nima desa men ham shuni aytganman" deydi. Farishtalar aytadi, "La darita va la tarita." Bilmading, o'qimading. Haqni bilmading, Qur'onni o'qimading. So'ngra temirdan bo'lgan ko'zi bilan boshiga shunday uradi, turpoqqa aylanib ketadi. Bir urishida. Shunday qichqirib turpoqqa aylanib ketadiki, inson va jin toifasidan boshqa hamma mahluqotlar uni ovozini eshitadi. Faqat inson bilan jin eshitmaydi. Agar inson bilan jin eshitganida xushidan ketardi. So'ngra jasad yana boyiga ahvolga olib kelinadi, yana boshiga uriladi. U unga qiyomatgacha beriladigan qabrida beriladigan azobni bir ko'rinishi. So'ngra nido qilinadi, bandam yolg'on gapirdi. Unga do'zoxdan to'shinglar, do'zoxdan eshik ochib qo'yinglar. Ana farqi birodarlar.
Nima yuribsan sen ham, men ham yuribman. Senni ham bor, nasıl men? Nima farkımız var ortamızda desa aytamiz. Ha, bu dünyada vaqtinchalik dünyada fark bo'lmayotgan bo'lishi mümkün bir qarashda. Ammo sen ham o'ladigan kun bor, men ham o'ladigan kun bor. O kunda ahvolimiz bir xil bo'lmaydi. Mo'min uchun jannatdan darcha ochib qo'yildi. Qara, mana bu joy seni makoning. Banda boyagi makonini ko'rib turib, boyagi aytganimizdek shoshiltiradi. Parvardigor qiyomatni qoyim qilgin deydi. Shuning uchun iymon e'tiqodi bilan, ibodati bilan pokiza holatda dunyodan yashab o'tgan. Voy bechora, yosh ketibdi demanglar. Uni sizlarga rahmi kelyapti o'z aslida. U jonni topshirib oldi. Xaridorlarning kimligini bildi, qabrda ne'matlar unga ko'rsatildi, jannatdagi boradigan joy ko'rsatildi. U yaxshi dunyoda sizni dunyoingizdan, siz o'zingizga rahmingiz kelsin. Chunki siz qanaqa ketasiz.